hamma pizza ochayotgan bo'lsa, siz ham pizzaxona ochishingiz mumkin, lekin boshqalardan ko'ra boshqacharoq qilib. Ya'ni boshqalardan ko'ra sifatliroq, tezroq, arzonroq qila olsangiz, boshqalarda takrorlanmagan, ya'ni betakror bo'lgan g'oyani siz ilgari suryapsiz. Hozir oldindan menga to'lov qilib qo'ying, sizga arzonroq beraman yoki birinchi bo'lib sizga beraman desangiz, haqiqiy javobni eshitasiz. Bu biznesni Toshkentda 10 yil avval, 15 yil avval qilganingizda u yurmagan bo'lishi mumkin. Kontrakt qanaqa bo'ladi? Ishlami, nomi, kim unga javobgarligi, qachon shu ish boshlanadi, qachon tugaydi? Korxona jarayonlar ko'rinishda emas, raqamlar ko'rinishda boshqarilish kerak. Ko'p odamlarga faqat vazifa berasiz, u vazifalarni bajaradi. Siz faqat vazifa berish, vazifalarni qabul qilish bilan shug'ullanasiz. Tizimlash birinchi bosqich, standartlash, ikkinchisi biznes protsessi, uchinchisi onlaynlash. Assalomu alaykum. Keling bugun biznesni qadamlarini ko'rib chiqsak. Biznes boshlash uchun nima qadamlarni bosib o'tiladi? Qachon pul tikish kerak? Qachongacha pul tikmasdan turish kerak? Mana shu narsalarni o'rganib olsak. Agar biznes boshlaydigan bo'lsak, qaysi qadamlarni bosib o'tishimiz kerak? Keling, shularni bilib olaylik. Ular 8 pog'onadan tashkil topgan. Birinchisi g'oya. G'oyani o'zini biz sortirovka, ya'ni turlarga bo'lib chiqishimiz kerak. Agar uni filtrdan o'tkazadigan bo'lsak, birinchi bo'lib g'oyamiz o'zi yangimi, betakrormi, shu talabga javob beryaptimi ko'rishimiz kerak. Agar u yangi bo'lmasa, hamma qilib yurgan ish bo'lsa, yo'q, uni olmaslik kerak. Nima degani u hamma qilib yurgan? Masalan, hamma pizzeriya ochyapti, men pizza ochsam bo'lmaydimi? Yo'q, unaqa emas. Hamma pizza ochayotgan bo'lsa, siz ham pizzaxona ochishingiz mumkin, lekin boshqalardan ko'ra boshqacharoq qilib. Boshqalarda takrorlanmaydigan qilib. Nimasi takrorlanmasligi mumkin desa, uni sifati takrorlanmasligi mumkin. Uni tezligi takrorlanmasligi mumkin. Uni narxi takrorlanmasligi mumkin. Sifati shu yeganda, ko'rganda ko'rinadigan narsada. Tezlik degani bu faqat tayyorlanish emas, hattoki yetkazib berish ham bo'lishi mumkin. Bu kiyimda bo'lishi mumkin. Bu boshqa texnikalarda bo'lishi mumkin. Bu uy quruvchilikda bo'lishi mumkin. Turli narsalarda. Hattoki bilim sohasida ham. Kimdir tezroq, kimdir sekinroq o'rgatadi. Narx borasida ham boshqalardan farq qilsin. Ya'ni boshqalardan ko'ra sifatliroq, tezroq, arzonroq qila olsangiz, boshqalarda takrorlanmagan, ya'ni betakror bo'lgan g'oyani siz ilgari suryapsiz. Demak, siz boshlamoqchi bo'lgan biznes g'oyasi betakrormi? Mana shu narsani ko'rasiz. Ikkinchi o'rinda shu g'oyaga o'zi talab bormi? Chunki betakror bo'lgan hamma g'oyaga ham talab bo'lavermaydi. Ha, zo'r g'oya ekan deyshadi, lekin mana sotib oling deysa, yo, men sotib olmayman deyshadi. Bilib qo'ying, odamlarga agar sotib olgan bo'larmidingiz desangiz, ular ha deyaverishadi. Hozir oldindan menga to'lov qilib qo'ying, sizga arzonroq beraman yoki birinchi bo'lib sizga beraman desangiz, haqiqiy javobni eshitasiz. Yo, bu tovar menga kerak emas. Yoki, yo'q, hozir emas, pulim yo'q, har xil javoblar berishadi. Agar haqiqiy talab bor bo'lgan mahsulot bo'lsa, ular oldindan to'lov qilishga rozi bo'lishadi. Ozgina bir 10%ini bo'lsa ham, 5%ini bo'lsa ham. Ular shu 10%, 5%ini pul to'lashmayaptimi? Demak, haqiqatda unga talab yo'q. Ko'pchilikdan so'rab ko'rish kerak. Uchinchisi, o'suvchi bo'lish kerak. Agar sizning mahsulot yoki xizmatingiz mana shu bozorda kelajakda o'suvchi, ko'proq mijozga kerak bo'luvchi bo'lsa, unda boshlang. Agar qaysidir 10, 20 yoki umumiy 500 kishiga xizmat ko'rsata olasiz, undan keyin xizmat ko'rsata olmaysiz. Yo'q, unda bu biznes bilan shug'ullanmagan ma'qul. Chunki bu biznes emas, tirikchilik bo'lib qoladi. Ikkalasining farqi nima edi? Tirikchilik bizni boqadi, biznes esa boy qiladi. 4-chi holat. Demak, birinchisi bizda betakror bo'lsin edi, ikkinchisi talab bo'lsin, uchinchisi o'suvchi bo'lsin, 4-chisi o'z vaqtida bo'lsin. Agar mana shu biznes o'z vaqtida ochilayotgan bo'lsa, bu yaxshi. Ba'zi bizneslar o'z vaqtidan avvalroq ochiladi, ba'zi bizneslar o'z vaqtidan keyinroq ochiladi. Mana shu vaqtni adashmaslik kerak tanlashda. Ya'ni nima degani u desa, mana hozir My Taxi, Yandex taksilar ishlab yuribdi. Lekin agar siz bu biznesni Toshkentda 10 yil avval, 15 yil avval qilganingizda u yurmagan bo'lishi mumkin.
Nega desa, chunki Yandex taksilarni, May taksilarni nima orqali chaqiramiz? Internet orqali chaqiramiz. Le bazar, Karzinkuzdan mahsulotlarni olib kelib, uyga olib kelishyapti. Agar ular ham 10 yil oldin bo'lganda, internet yaxshi ishlamagan paytlardi. Odamlar undan foydalanmagan bo'lishlari mumkin. Ya'ni o'z vaqtidan avvalroq bo'layotgan bo'lishi mumkin. To'g'ri, oldin telefon orqali hammasi hal qilingan. Endi mana bu prilojeniyalar chiqayotganda, endi bizga internet kerak edi. Ana endi o'z vaqtidan keyin degani. Aytaylik, bizni har birimizda hozir telefon bor va pul to'lashimiz kerak shunga. Pul to'lash uchun nima orqali? Paynet. Paynet xalq tilida Paynet deb nom olgan. Agar hozir buni ochsangiz, o'z vaqtidan uje o'tib ketdi. Agar buni 10 yil avval ochmoqchi bo'lsangiz yoki 12 yil avval sizga yaxshi daromad keltiradi. Hozir esa buni daromadi kamaydi. Ya'ni o'z vaqtidan o'tdi chunki klik, har xil mobil ilovalar orqali odamlar pul tashlashni boshlashdi. Demak, biz o'z boshlayotgan ishimizni, mahsulotimizni, xizmatimizni o'z vaqtidami, o'z vaqtida emasmi aniqlab olishimiz kerak. 5-qoida. Mana shu g'oya asosida ishlaydigan jamoa bilan ishlashni men xohlaymanmi? Ya'ni mana shu jamoa degani, siz agar meditsina yo'nalishida ishlamoqchi bo'lsangiz, mediklar bilan ishlay olamanmi? Agar mebelchilar bilan ishlayotgan g'oyani oldinga surayotgan bo'lsangiz, mebelchilar bilan ishlay olamanmi? Ba'zilar bor, qandaydir ishni boshlab qo'yishgan, lekin o'z ishchilarini, hamkasblarini sevmaydi, yoqtirmaydi. Mana shu hamkasblardan bir uzoqroq yurgisi keladi. Nimaga bu biznesni qilyapsiz? Shu pul bo'lish uchun, tirikchilik uchun. Yo'q, unday bo'lmasin. Siz mana shu kasb egalarini seva olsangiz, shu jamoa bilan to'g'ri chiqib ketadigan bo'lsangiz, mana to'g'ri tanlasangiz, shunda bu g'oya sizga asqotadi. Agar qaysi biridir minus bo'lib qolsa, ya'ni betakror bo'lmasa, talab bo'lmasa, o'suvchi bo'lmasa, yoki o'z vaqtida bo'lmasa, yoki shu jamoa bilan ishlay olmasangiz, shunaqa jamoa umuman bo'lmasa, yo'q, bu g'oyani tanlamagan ma'qul. Masalan, aytaylik, bunaqa jamoa yo'q bo'lishi ham mumkin-da. Uchadigan mashinalar, avtomashinalarni, avtomobillarni ishlab chiqarish g'oyasini aytsangiz, lekin uni yasab beradigan ustalar bo'lmasa, siz ham uni qanday yasashni bilmasangiz, g'oya zo'r. Buni uchadigan avtomobillar uchib yursa, lekin uni yasab beradigan hozir sizni jamoangiz bormi? Yo'q bo'lsa, demak, hozir uni boshlamaslik kerak. Demak, biznesni tizimlashtirishning birinchi bosqichi, ya'ni shu g'oyadan boshlaymiz biznesni ochishda. Ikkinchi o'rinda reja. Rejani o'zini ikkiga bo'lish kerak. Ya'ni sizda rejalarni ishlarni ketma-ketlikda ko'radigan ko'rinishda va raqamlarni ko'radigan ko'rinishda bo'lish kerak. O'zi rejalar qanaqa bo'ladi? Kunlik, haftalik, yillik, oylik, 6 oylik, 3 yillik, 5 yillik har xil bo'ladi. Mana shu rejalarni siz ham Gantt chart usulida ko'rishingiz kerak, ham SSP, sistema sbalansirovaniy pokazatelyi degan usul bor, shunda ko'rishingiz kerak. U nima degani desa, mana Gantt chartda bunaqa bo'ladi. Ishlarni nomi, kim unga javobgarligi, qachon shu ish boshlanadi, qachon tugaydi va mana bu yerda oylarni, fasllarni, yillarni nomi bo'lsa, qaysi ish qaysindagi ketadi, mana bunday rasmga o'xshab ko'rishni boshlaysiz. Bu yerda shuni ro'yxati ham bor, bu yerda rasmi ham bor. Shunda qaysi ishni kimga topshirganingizni aniq bilib turasiz, esingizdan chiqib ketmaydi. Ko'pincha reja tuzingiz desa, oddiy mana bunday ro'yxat tuzishadi. Ya'ni men o'z tilimda ruschasiga aytganda spiska deyiladi, ro'yxat tuzishadi, bo'l shu ish qilaman deb. Yo, o'tdi, kim shuni bajaradi, kim javobgar, qachon boshlaydi, qachon tugaydi bo'lish kerak. Agar bu narsa bo'lmasa, bo'ldi, shu ish qolib ketishi turgan gap. Ikkinchisi shu rejalar SSP, ya'ni sistema sbalansirovaniy pokazatelyi. Google yozsangiz, bunga namunalar chiqadi. Yoki bizga murojaat qilsangiz, biz ushuni qanday yasaydi, nima qiladi, yordam berishga harakat qilamiz. Bizda tayyor Gantt chartlar bor, tayyor SSP bor. U vazifasi nima desa, ishxonangizdagi qaysi bo'limning qaysi xodimiga nima ishlar beryapsiz rejada va amalda ular nimalarni bajarishyapti. Masalan, rejada haftasiga 100 ta savdo qilsin, 100 ta mijoz kelsin, 100 ta korobka tashlasin, 100 ta nimadir qilsin desa, amalda shu 96 ta bo'ldimi, 86 ta bo'ldimi, 76 ta bo'ldimi, har kunlik belgilanib boriladigan jadvali bo'ladi. Korxona jarayonlar ko'rinishda emas, raqamlar ko'rinishda boshqarilish kerak. Bo'lmasa, nima bo'layotganda adashib ketib qolasiz. Siz biznes egasi sifatida, 100 ta
telefoningizmi, planshetingizmi, kompyuteringizni ochib, bugun qanday raqamlar bo'libdi, qanday yangi mijozlar murojaat qilibdi, qanday sotuvlar bo'libdi, kim nimani qayerga yetkazib beribdi, qanday buyurtmalar tushibdi, shularni raqamlarda ko'rishingiz kerak. Kunlik, haftalik, oylik. Bularni esa SSP orqali ko'riladi. Ana endi 3-chi bo'lim, ya'ni boshda g'oya, reja, ana endi tizim degan bo'lim keldik. Tizim degan bo'limni o'zi 4 qismga bo'linadi ichi. Tizimni ichi. Ya'ni birinchisi standartlashish. Siz ishxonangizdagi barcha xodimlar, ishlarni standartlarini tuzib chiqasiz. Ya'ni birinchi bo'lib org sxema tuziladi, org struktura. Ishchilarni qaysi pog'onada turishi, kim kimga bo'ysunishi, kim nima ish bajarishi, mana shu narsalarni tuzib chiqasiz. Va org strukturada har bir ishchini yakuniy qiymatlar, ya'ni mana bu uchuvchil boshliq, mana bu qandaydir bo'lim boshlig'i, bo'lim boshliqlari va manda xodimlar bo'lsa, shu xodim mana bu ishga javob beradi. Bu xodim mana bu ishga javob beradi. Bu xodim mana bu ishga javob beradi. Bitta xodim qaysidir ishga javobgar bo'lishi shart yoki qaysidir ish aynan bitta xodimga borib taqalsin. Ya'ni bitta ish bor, shuning so'ngi yakunlangan natijasi bitta xodimga borib urilish kerak. Ko'pincha bitta ishni 2, 3, 5 kishiga topshirib qo'yishadi. Har biring javobgarsan, 5ta javobgarsan. Bunda ish pishmaydi. Ko'pchilik odam agar bitta ishga javobgar bo'lsa, mana birinchisi aytadi, men ikkinchisi bajaradi deb o'ylovdim, bajarilmabdi. Ikkinchisi aytadi, uchinchisi bajariladi deb o'ylovdim. Uchinchisi aytadi, to'rtinchisi, to'rtinchisi, 5, 5, 1 ga to'n kiydi, shuna qilib ish bajarilmaydi. Demak, ko'pchilik odam bitta ishga javobgar bo'lsa shunday bo'ladi. Lekin bitta odam ko'p ishga javobgar bo'lishi mumkin. Ya'ni vaqti yetsa, imkoniyati yetsa, bitta odam ham bu ishga, ham bu ishga, ham boshqa ishlarga javobgar bo'ldi. Qaysi biridir bitmasa, har birida shu odam javobgarligini o'zi his qilib turib, buni oxiriga yetkazishga harakat qiladi. Shunday bo'lish kerak. Demak, ko'pchilik bitta ishga javobgar bo'lmaydi. Bir kishi ko'pchi ko'p ishlarga javobgar bo'lishi mumkin ekan. Endi katta korxonalarda ishlar ko'p bo'lsa, bir kishi bitta ishga javobgar bo'ladi, chunki bu ishi ko'p bo'lgani uchun. Va shunda yakuniy qiymat bo'lish kerak. Aynan mana shu ishni bu odam mana shu ishni qilganida aynan mana bunday natija bo'lish kerak. Masalan, aytaylik, marketolog tomonidan 1000ta murojaat bo'lish kerak. Sotuv bo'limidan avvaldan 100ta sotuv bo'lish kerak. Ishlab chiqaruvchidan masalan 100ta ishlab chiqarilish kerak shu mahsulotdan. Yakuniy natijalari bog'lab qo'yilsin. Yakuniy natijalari bog'lansa, uni oyligiga masalan 100ta ishlab chiqarmay, 50ta ishlab chiqarsa, oyligini yarmini olsin. Marketolog ham 100ta murojaat emas, yoki 1000ta murojaat emas, 200ta murojaat qilsin, 1000ta emas, 200ta. Oyligini kamroq olsin. Sotuvchi ham 100ta sotolmayapti, 20ta sotdi. Kam olsin. Mana shunday bog'lash kerak. Demak, tizimlashtirishning birinchi bosqichi bu standartlashtirish. Standartlashishdan keyin ana endi siz uni biznes jarayonlarini qurishga o'tasiz. Biznes jarayonlarini qurayotganingizda siz har bir ishni olasiz. Ya'ni har bir ish degan nima degan? Boyagi birinchi etapida org strukturada aytaylik, sotuv bo'limining mana ishchisining mana bu ishlari bor. Kunlik murojaatlarga qo'ng'iroq qilish kerak, buni yetkazib berish kerak, ro'yxatlarni olish kerak, va narsa qilish kerak. Har xil ishlar bor. 10ta ishi bo'lishi mumkin, 20ta ishi bo'lishi mumkin. Shu ishni qanday qiladi? Masalan, qanday qilib qo'ng'iroq bo'lganda murojaatni qabul qiladi, kimga zakaz beradi, buyurtmani beradi, oladi pulni, qayerga yo'naltiradi, o'sha narsani siz biznes protsessini qura olishingiz kerak. Biznes protsess odatda bizagi programmasida quriladi. Bunda bo'lim bo'ladi. Mana shu ishxonada ish mana bu bo'limda boshlanadi, keyingi bo'limga o'tadi, keyingi bo'lim bunga o'tkazadi, keyin bu yoqqa o'tkazadi, bu yoqqa o'tkazadi va oxiri mana bu yakunlanadi degan bo'ladi. Har bir ish uchun shunaqa biznes protsess qurib chiqasiz. Shu biznes protsesslarni nafaqat qog'ozda tuziladi, balki audio ko'rinishda, video ko'rinishda tuzib chiqiladi. Sizga yangi ishchi kelganda unga ishxonadagi lavozimini berasiz, lavozimini qanday vazifalar bor, lavozim vazifasida shuni berasiz va biznes protsessni berasiz. U biznes protsessni video ko'rinishida ko'rsa, qaysi ishni qaysindan keyin qilaman, qanday bajaraman, nima qilaman, sizga savol qolmaydi. Odatda siz yangi ishchi olayotganingizda bittasi bilan, ikkitasi bilan, uchtasi bilan, 10tasi bilan suhbat qilasiz. Shu 10tasi bilan suhbat qilib charchab ketishingiz mumkin, 100tasi bilan suhbat qilishingiz mumkin. Siz shunday qilishingiz kerakki, suhbat qilib, ishga olib, buni sinab, yo'q, bo'lmas ekan bu ishchi deb ketkizgandan ko'ra, avval bir unga topshiriq berib, mana bu lavozim vazifasi, mana bu biznes protsessi, shu narsani o'rgan, bir hafta, 10 kun, 2 hafta, shu narsani kelib amalda o'tta bajarib berasan. Bajarib bera olsa, ana ishga olasiz. Bajarib bera olmayaptimi, yetarlicha o'rgansin. Yoki umuman ishga olinmasin.
Mana shu narsalar kerak. Al endi bu nimaga olib keladi desa, o'zi boshqaruvning to'rt xil ko'rinishi bor. Birinchi ko'rinishi siz biror bir ishni hamma bilan baravarga bajarasiz. Siz ham bajarasiz, sherigingiz ham bajaradi, boshqa ishchilaringiz ham bajaradi. Hamma baravar bajaradi. Kim nima ish bo'lsa qilib ketaveradi. Bu birinchi bosqich. Istagan yangi ochilgan ishxona shunaqa bo'lishi tabiiy. Ikkinchi bosqichga o'tish kerak. U yerda qanday bo'ladi? Siz bitta tepada bo'lasiz. Ko'p odamlarga faqat vazifa berasiz, u vazifalarni bajaradi. Siz faqat vazifa berish, vazifalarni qabul qilish bilan shug'ullanasiz. Ortiqcha ishlar bilan shug'ullanmaysiz. Bu ikkinchi bosqich. Endi uchinchi bosqich bor. Siz qaysidir, aytaylik, bitta, ikkita, uchta odam bilan ishlaysiz. U uchta odam keyingi o'zidan keyingi uchta odam bilan, uchta odam bilan, uchta odam bilan ishlaydi. Mana shu bosqichga o'tish kerak. Bu bosqichdagilar keyingi bosqichda. Siz bitta odamsiz, tegizda bitta odam bor, shu odam bilan ishlaysiz. U odam keyingi boshqa odamlar bilan ishlaydi. Siz faqat bitta odam bilan ishlaysiz, shu bitta odam o'zidan keyingi boshqa odamlar bilan ishlaydi. Siz shunda faqat bitta odam bilan ishlab, umuman boshingizni qotirmaysiz. Imkon qadar shu birinchi bosqichdagilar 2 ga 2 degil, 3 ga 3 degil, 4 ga 3 degil. Ana endi qanaqa qilib shunaqa o'tadi desa, shu 1 dan 2 ga o'tish uchun, 2 dan 3 ga o'tish uchun shu sizning o'rg strukturingiz bo'lishi kerak. Lavozim vazifalaringiz bo'lishi kerak, birovlarga ishni taqsimlay olishingiz kerak. Chunki sen mana bunga javob berasan, sen bunga javob berasan desangiz, lekin unga lavozim vazifasini bermasangiz, o'rgatilgan biznes jarayonlarini qurib bermasangiz, ular o'zidan o'zi qilib keta olmaydi. Mana shu o'rg strukturani, lavozim vazifasini va biznes jarayonlarini qanday qilinishini ko'rsa, yangi kelgan xodim ham uni ko'radi, nima ish, qaysi kimga bo'ysunar ekanman, qaysi pog'ona turar ekanman, qaysi ishlarni qilar ekanman va bu ishni qanday qilar ekanman. O'rganib bo'ldi, o'sha o'zining ishidan davom etib ketaveradi. Demak, bizni biznes protsesslar ortiqcha g'alvalardan qutqarar ekan. Ana endi tizimlash, birinchi bosqich standartlash, ikkinchisi biznes protsesslar, uchinchisi onlaynlash. Siz har bir berilayotgan hisobotlarni, ishlarni hammasini onlaynda kuzatib borishingiz kerak. Ya'ni Excelda, agar jurnalda qog'ozda narsa yozayotgan bo'lsangiz, uni Excelga tushirib, onlaynga o'tkazishingiz kerak. Onlaynda ko'rib tura oladigan Google Drive'ga, Google Disk'ga joylab, uni ko'rib tura olishingiz mumkin. Ya'ni sizning ishchingiz bugun nimadir to'ldirsa, siz uyingizda turib shu narsani, shu to'ldirganini ko'rib tura olishingiz kerak. Uni qanaqa qilib qiladi, biz bilmaymiz deb murojaat qilishingiz mumkin. Bemalol bu narsa bo'yicha yo'riqnoma bir yordam berishga tayyormiz. Demak, agar umuman siz mijozlaringiz haqida ma'lumotlarni yig'masangiz, hatto jurnal ham tutmasangiz, unda hech bo'lmasa shu tutish boshlash kerak. Uni elektronga elektronni ko'rib turadigan o'tkazish kerak. Ana endi uning 4-chi pog'onasi, ya'ni tizimlashtirishi birinchisi biz standartlashdik, ikkinchisi biznes jarayonlarini qurdik, uchinchisi onlaynga ma'lumotlarni o'tkazdik, to'rtinchisi endi avtomatlashtirish, ya'ni programmalashtirish, programmalarni o'rnatish. Ko'pchilik odam mana bu korxonani yuritayotganlar programmistlarga zakaz beryapti, buyurtma beryapti, menga programma yasab ber. Programmist so'raydi, qanaqa programma yasab bering? Korxona egasi aytadi, shu bilmayman, mani ishxonamga moslab yasab ber. Programmist taxminan yasaydi. Obarishadi, ishxonada ishlatib ko'rishadi. Programmist necha pul oylik bo'ldi desa, 30 million so'm, 40 million so'm, 50 million so'm deb programmani yasaguncha 3000 dollardan 5000 dollargacha pul olishadi. Va yasab bo'lgandan keyin ishlatib ko'rishadi. Korxona bir oy ishlatmoqchi bo'ladi, 2 oy ishlatmoqchi bo'ladi, 3-chi oy tushunib yetadiki, ishlamas ekan. Bularga mos tushmadi programma. Bo'lmadi programma. Ortiqcha g'alva ekan. Ishimizni ko'paytiribdi, rasvo ekan. Mana shu narsa hosil bo'ladi. Bilasizmi nimaga hosil bo'ladi? Chunki tizimlashish o'zi 4 ta pog'onadan iborat edi. Birinchisi standartlashish, ikkinchisi biznes jarayonlar, uchinchisi onlaynlashish. Keyin 4-chisi mana shu programmalashtirish bo'lganda ishlagan bo'lardi. Odatda u tepadagilarni qurishmaydi-da, na standartlash, na biznes jarayonlar, na onlayn o'tishni qilmasdan turib, darhol programma o'rnatib qo'yishadi. Bilasizmi bu nimaga o'xshaydi? Bu xuddi mashina bo'lsa, motor o'rnatmasdan, g'ildirak rul o'rnatmasdan kuzovini o'zini berib, da bo'ldi, o'tiringlar shunga tez yurasizlar deb. Odamlar uni ustiga o'tirib, orqasidan itarib, o'zi yugursa tezroq yuguradi. Mashinani sudraganda undan sekin yuradi. Xuddi shunaqa. Yoki tomga o'xshaydi. Uy qurganda tom nimaga kerak? Yomg'irlardan asrash uchun kerak. Agar siz birinchi, ikkinchi, uchinchi etap, ya'ni fundament qurmasangiz, devorlarni ko'tarmasangiz, bir lombozlarni qilib, keyin tunikadamda tom yopmasangiz, shunchaki sizga qavati tomni berib qo'ysa-da, ko'tarib turinglar, sizlarni yomg'irdan saqlaydi desa, bu sizga ortiqcha yuk bo'ladi. Undan ko'ra biror bir boshqa joyda boshpana topganingiz ma'qul edi. Programma ham xuddi shunaqa. Agar siz standartlashmagan bo'lsangiz, biznes jarayonlarni qurmagan bo'lsangiz, onlaynga ma'lumotlar o'tkazmasdan programma o'rnatmoqchi bo'lsangiz, qiynalasiz, faqat qiynalasiz. Demak, tizimlashish mana shu 4 ta etapdan tashkil topar ekan. Ana endi buni tugatgandan keyin bizda umumiy katta spiskamiz bor edi, g'oya.
reja, tizim, endi jamoa. Jamoani biz jamlashimiz kerak, ularni o'rgata olishimiz kerak. Qanday o'rgatamiz desek, mana shu paytgacha nazariy jihatdan nima tuzib chiqqan bo'lsak, hammasini beramiz. Qaysi joylar o'xshamasa, ularga boshqatdan beramiz. Mana shu jamoa ishlay olishini, siz o'rgatmasangiz ham siz yasab qo'ygan instrumentlar orqali ular o'rgana olishini his qilsangiz, ana endi 5-punkt. Pul punktida qo'rqmasdan marketingga, instrumentga, joyga, arendaga, boshqa joylarga pul sarflashingiz mumkin. Ungacha pul sarflamang. Pulni mahkam ushlab turing. Minimum xarajat qilishingiz mumkin, ungacha pul xarajat qilmaslik kerak. Bo'lmasam siz sarflayotgan pulni yo'qotib qo'yishingiz mumkin. Endi minimum deganda, men ochib qo'yib bo'lganman ishxonani, yurg'izmayman, nima umuman sarflamasligim kerakmi deganda, sharoitga qaratish kerak. Chunki qanaqadir marketingga boshqa joyga pul sarflamoqchi bo'lsangiz, saqlab tursangiz, mana shu narsalarni qurib chiqqaningizdan keyin, ya'ni g'oyani, rejani, tizimni, to'rtta bosqichlarni qurib chiqqaningizdan keyin jamoani shunga o'rgatib olgandan keyin sarflasangiz, ana endi sizga 1 so'm tiksangiz 1 so'm foyda emas, 1 so'm tiksangiz 10 so'm, 20 so'm foyda ham bo'lishi mumkin. Shundan keyin ishlarini, natijalarini qanday ketayotganini tekshirib borasiz, ya'ni ishlar ketma-ketligini amalga oshirish boshlaysiz. Natijalarini onlaynda tekshirib borasiz va oxiri tahlil qilasiz. Demak, ketma-ketlik mana bunaqa bo'lar ekan. G'oya, reja, tizim, jamoa, pul, ishlarni boshlash, natijalarni tahlil qilish, natijalarni ko'rish olish va tahlil qilish. Tahlilning o'zi ichki tahlil, tashqi tahlil, onlayn tahlil, offlayn tahlil har xiliga bo'linadi. Moddiy, ma'naviy har xil tomonlarga. Agar mana shu narsalarni ketma-ketligini, instrumentlarni, masalan, o'rganmasdan turib biznes boshlasangiz, o'zingizni qiynab qo'yasiz. Maslahat beramiz, o'rganing. Qayerdan o'rgansa bo'ladi desa, istagan joydan o'rganish mumkin. Ko'p aytaman, kitoblardan, Google'dan, YouTube'dan, biznes ustozlaridan, trenerlardan kerak bo'lsa mana Avlod 21 ro'ziga kiringlar, murojaat qilinglar. Kerak bo'lsa biror bir joyini bilasizlar-ku, qaysidir joyi kerak, murojaat qilinglar, shu joy bo'yicha yordam beramiz. Yoki, yo'q, menga umumiy kurs kerak, umumiy bir biznes bo'yicha men Tailand chiqmoqchiman. Kelinglar, birga shug'ullanamiz. Bizda shunaqa vazifalar qurilgan, 72 vazifali, 36-tasida o'zingizlar mustaqil ishlaysizlar, 37-dan boshlab men sizlar bilan birga bir ishlayman. Ungacha mustaqil ishlaysizlar degani beriladi vazifalar. Aytaylik, ko'proq mustaqil ishlashingizga yo'naltirib ishlanadi. Mana shu joyni o'zida. Keyin uje birga-bir hamma bilan ishlanadi. Siz agar biznesni o'zingizni o'stirsangiz, shunda biznes o'sadi. Chunki aytishadi, qachonki biznes o'sadi, qachonki siz o'zingizni o'stirsangiz. Agar o'zingiz o'smasangiz, biznes qaytib pastga tushib ketadi. Shuning uchun o'rganishimiz kerak, o'sishimiz kerak. Yordam kerakmi? Bemalol bizga murojaat qilishingiz mumkin. Sizlar bilan Axrolxo'ja, Rahmatxo'jayev bo'ldi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.